Xo'p. Mana bu katta traktorlarga американец плуг larimiz keldi. Xo'p, to'rttalik bo'ladi и oltitalik bo'ladi. Mana. Bulardan ham bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Mana bunga ikkitadan, tagida ikkita, pastda ikkita bo'ladi. To'rtta плуг bo'ladi. Mana bu kattamizda uchta bo'ladi. Tagida uchta, tepada uchta, oltitalik bo'ladi. Katta traktorlar uchun. Плуг larimiz американский плуг lar deyiladi bular. Оптом va donaga qilib beraveramiz. Bulardan ham mana kam kelgan, bemalol ulgurib qolsanglar, telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz: Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi nomerimiz 90 005 41 45. Toshkent shahri bo'yicha 90 370 02 80. O'zimga chiqaverasizlar. 1.60lik frezalarimiz katta traktorlar uchun. 2 metrlik frezalarimiz и 180lik frezalarimiz bor. Mana keldi, bular ham 2 metrligimiz tugadi, lekin 180ligimiz bor hozircha. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aloqadamiz, charchamaysizlar. Akalarga kuch-quvvat. Joninglar sog' bo'lsin. Nomerlarni tashlab qo'yaman.